Assalomu alaykum, Bahodir Brat kanalining ashaddiy muxlislari. Hozirgi qo'yib beriladigan video Daniyada o'zbek haydovchilari deb nomlanadi. Videorolikni birgalikda tomosha qilamiz. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Daniyadamiz. Daniyaning yo'llarini ko'rib yonib ketdi-da, nima deysiz? Bir yuzi 30 dan ziyod haydamang degan belgini ko'rdim. Bu yo'llarda, bu tekis yo'llarda haydaysan-da, 180 ga ham haydayapmiz mana mashinalarni. Mana pastroq, mana 100 ham bor ekan. 100 dan ziyod haydamang degan belgi. Ko'chalarni chiroyliligini qarang, sifatini qarang. Mashina qo'zg'almaydi. O'zbekistonlik yayilarga murojaat qilmoqchiman. Daniyaga kelib ishlamanglar sizlar. Ochdan o'lasizlar. Bitta ham ko'chada yayi yo'q, fotoradar video radar degan yo'q. Bu bechoralar nimadan oylik, nimadan qanday yashaydi? Desam, mezbonim hayron. Yo'q, bu yerda unaqa gap yo'q. Mana daraxt orqasidan chiqmaydimi gayi desam, yo'q, biron joyda gayi chiqmaydi. Ya bu bechoralar qanday bola chaqasini boqadi? Ochdan o'ladi-yu buni bolalari desam, yo'q, bular o'sha davlat bergan oyligi yetadi. Eng qizig'i bu yerda gayi yo'q ekan. O'zi gayini o'zi yo'q ekan. Polis, tamam. O'sha gayisi ham, polisi ham ikkovi bitta ekan. Mana yo'lda kiyik degan belgini ko'rdik. Kiyik chiqib qoladi. Kiyik chiqib qolar ekan yo'lda, ehtiyot bo'lish kerak ekan. Lekin gayi chiqmas ekan. Gayi chiqmaydi. Men hayron qoldim, mana daraxtni orqasidan ehtiyot bo'ling deyapman bu Bayramali ukamizga. Mana daraxtni orqasida gayi turgan bo'lishi mumkin deb. Endi O'zbekistonlikda men shurim qurib yo'lga yaqin joyda daraxt ko'rsam xavotir olaman. Orqasida gayi bo'ladi deb. Toshkentda Archa ko'cha degan ko'cha bor. Bitta archa, bitta gayida. Har archaning tagidan gayi chiqadi. Tayog'ini ko'tarib. Gayidan bezor bo'lib ketaman-da O'zbekistonda. Daniyada yashayman. Yashasammi kelyapman. Gayi yo'q ekan. Ko'chalarni qarang, tezlik zo'r. Qanday go'zal. Gayining yo'qligi o'zi bir go'zallikda. Shuncha ham odam erkin o'zini his qiladimi? Odam mazza qilasan-da. Yo'llarda gayi bo'lmasa mazza qilasan-da mana. Avariya ham yo'q, qoida buzarligi ham yo'q. Mana tezligimiz ham xudoga shukr, mana 140 da ketyapmiz. Qolganlar ham shu 140, 150, 180. Bechora bizning gayilar, Daniyaga kelsang o'lasan hammang ochdan. Eng qizig'i hozir Daniyadan Shvetsiyaga o'tib ketamiz, gayi yo'qdi. Hali ertaga bunisi mayli, nariyoq qarab yo'lga chiqamiz, janub tomonga. Germaniya, Gollandiya, Fransiya degan davlatlarga o'tib ketamiz deyapti mezbonimiz. Yo'lda gayi yo'q dedi. Men aytdim, bizni kolxoz bilan kolxozning o'rtasida tamojni bor-ku. Bu yoqda yo'qmi desam, yo'q endi bu yoqda. Birorta davlat to'rtasida, yo davlat bilan davlat to'rtasida gayi turmasa, gayi qayda turadi bularda? Yo'q, gayi yo'q. Voy bechora Daniya. Bechora Daniyaning gayilari. Voy, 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 voy. Bularni O'zbekistonga yuborish kerak. Ha? Bechora gayilar. Qarang, odam o'zingni odamda his qilasan-da yo'lda gayi bo'lmasa, astag'firullah. Ha? O'zing mashinaning bog'ligini his qilasan, mashinaning tortkincha gazni bosasan, mazza qilib haydaysan-da. Va daraxtlardan qo'rqmaysan, eng muhimi. Buni orqasida gayi turibdi. Yo, tavba qildim, O'zbekistonda bir makkai poyani ko'rsam ham qo'rqaman, chunki makkai poyani ichidan ham gayi chiqqan-da endi O'zbekistonda. Bir dumpaygan bir tepalik bo'lsa, uni orqasida albatta gayi bo'ladi. Bir archa bo'lsa, orqasida gayi bo'ladi. Xudoy, xudoy, xudoy. Odamni erkinligini
cheklaydigan narsa ko'p ekanda, endi bilib qoldimlar. Tavba, kiyik uchrashi mumkin Daniya ko'chasida, gay uchramaydi. Kutmagan va axtarmagan dedi. Men bekorga buni to'la olib ketmayapman, bironta yo'q edi. Bir araq, buncha daraxt orqasidan bironta gay chiqishi kerak degan bir umid bilan to'liq tasvirga olib ketyapman. Yo'q, gay yo'q. Do'stlar, Daniyada gay yo'q ekan. Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. O'zbekiston ko'chalarida tez haydamang baribir, chunki daraxtlar bor, daraxtlar. Makkaylar bor. O'zingizni ehtiyot qiling.